biz bundan avvalgi darslarimizda deylik mana bunday ko'rinishdagi kasrlarni qisqartirishni ko'rgan edik deylik mana 2 x plus 2 ga bo'lganimizni qanday qilib qisqartiramiz yoki umumiy holatda 2 x 4 ni qanday qilib 2 ga bo'lamiz buni turli xil ko'rinishda talqin qilish mumkin umumiy holatda kasrning suratidagi mana bu 2x ning oldidagi 2 ko'paytuvchisini ham 2 ga bo'lamiz 4 ni ham 2 ga bo'lamiz va natijada bu yerda x ning o'zi +2 qoladi yoki ikkinchi bir uh, ko'rinishi ya'ni aslida uni ham ko'rib ketaveramiz juda ham unday murakkab joyi yo'q avval kasrning suratidagi har bir haddan 2 ni qavsdan tashqariga chiqarib olar edik ya'ni x 2 taqsim 2 va mana bu yerdagi surat va mahrajlardagi ikkilar qisqarib ketib ks plyus ikkining o'zi qolar edi endi biz shu yerda mana shunday qisqartirishni biz burchakli bo'lish ko'rinishida ham amalga oshirishimiz mumkin deylik mana bu 2 x plyus to'rtni nechchiga bo'layapmiz hozir 2 ga bo'lishimiz kerak ya'ni avval matematikaning eng boshida arifmetikada sonni songa mana bunday burchakli ko'rinishda bo'lishni bilar edingiz ana shunga asoslangan holda biz mana bu ko'p hadni ikkiga bo'lamiz to'g'ri bu yerda hozir ikki x plyus to'rtni ikkiga bunday burchakli ko'rinishda bo'lish ishni biroz cho'zishi yoki murakkablashtirishi mumkin aslida keragi yo'q lekin umumiy qoidani o'rganib olamiz chunki ko'p hadlarni bo'lishda burchakli bo'lishdan foydalanish aslida ancha qulay bo'ladi demak mana bu bizda bo'linuvchi bu bo'luvchi biz bo'linmani va oxirida agar chiqadigan bo'lsa qoldiqni topishimiz mumkin qanday qilamiz bu yerda bu yerda mana ikki ya'ni bo'luvchining oldida hech qanday x yo'q ya'ni o'zgaruvchi yo'q bu degani x ning darajasi nolga teng mana bu yerda esa bo'linuvchining bo'linuvchining x larining eng katta darajasi birga teng mana bu yerda yozilgan faqat ko'rinmayapti u bizga endi mana bu yerga birinchi shunday hadni yozishimiz kerakki o'ylaymiz ikkini nimaga ko'paytirsak ikki x chiqadi o'ylab ko'ring mana tayyor turibdi ikkini nimaga ko'paytirsak ikki x bo'ladi x ga ge ko'paytirishimiz kerak demak biz bu yerga avval x ni yozamiz shunda x ksni ikkiga ko'paytiramiz yoki ikkini ga ko'paytiramiz va natijani mana buning tagiga yozamiz so'ngra ayiramiz ayirganimizda 2x dan 2 x ni ayiramiz bu yerda 0 bo'ladi mana 0 0 ni aslida yozishim shart emas shuni boshqa rangda yozib qo'yaman mana nol xuddiki kerak emasligini bildirish uchun endi mana bu yerda bizda 4 qoldi mana shu 4 ni 0 ning oldiga olib tushaman ya'ni plyus to'rt degan son turibdi 0 ga 4 ni qo'ysak baribir 4 bo'ladi endi keyingi ikkinchi savol 2 ni nimaga ko'paytirsak ya'ni qanday hadga yoki qanday songa ko'paytirsak to'rt chiqadi albatta ikkini plyus ikkiga ko'paytirsak plyus to'rt chiqadi demak ikkini ikkiga ko'paytiramiz to'rt mana plyus to'rt bo'ladi bu endi ayiramiz aslida shu yerda mana bu yerda minus bilan plusni bir yo'la minus ko'rinishida yozib ham yuborishi mumkin va xuddiki to'rtga minus to'rtni qo'shaman mana nol chiqadi bu oxirida chiqqan nol bu qoldiq hisoblanadi mana biz nima qildik ikki x plyus to'rtni ikkiga bo'ldik va natijada biz x plyus ikki natijaga ega bo'ldik mana şey bu yerda ham xuddi o'sha ish qilingan endi avvalroq aytib o'tdim men aynan mana bu misol uchun bu burchakli bo'lish usulidan foydalanish biroz keraksiz lekin darajalari kattaroq bo'lgan ko'p hadlarni boshqa bir darajali ko'p hadlarga bo'layotganimizda bu usul aynan bizga qo'l keladi misol uchun yana bir namuna ko'ramiz x kvadrat plyus uch x plus oltini biz bo'lmoqchimiz x plyus birga natija qanday bo'ladi qoldiq chiqadimi qoldiq chiqmaydimi umumiy holatda mana shu bo'lishni amalga oshirishimiz kerak burchakli bo'lish orqali biz yana mana bunday ko'rinishni ifodalab olamiz x kvadrat plyus uch x plyus olti va bu yerga bo'luvchini yozamiz x plyus birni ba'zi adabiyotlarda yoki ba'zi manbalarda mana bu chiziq ham qatnashadi u qadar ahamiyati yo'q ajratib turishi uchun mana bu yerga chizib qo'ydim endi bu yerda mana bu bo'linuvchida x ning eng katta darajasi kvadrat koeffitsiyenti 1. bo'luvchida esa x ning eng katta darajasi 1 ga teng endi o'ylaymiz x ni, ya'ni eng birinchi hadini olaveramiz mana bu +1 ga va bu yerda hozir plus +3x k plyus oltiga qaramasdan turamiz mana bu x ni nimaga ko'paytirsak x kvadrat chiqadi boshqacha qilib aytganda x kvadratning ichida nechta x bor degani a uning uchun x kvadratni x ga bo'lamiz yoki oddiy o'ylab fikrlab topsak ham bo'ladi x ni nimaga ko'paytirsak x kvadrat chiqadi albatta x ga ko'paytirsak endi mana shu x ni olamiz-da, biz navbati bilan mana bu yerdagi x va 1 larga ko'paytirib chiqamiz x ni x ga ko'paytirsak x kvadrat mana buning tagiga yozyapman x ikni 1 ga ko'paytirsak plyus bir ik bo'ladi albatta birni yozishim shart emas edi yozdim endi mana bu yerda ayirish bor to'g'rimi ayirishim kerak men shu yerda minusni bir yo'la x kvadrat va bir ga berib yuborishim mumkin yoki mana buni qavs ko'rinishida ham yozib qo'yaman mana bu yerdagidan farqli ravishda demak hozir minus mana bu qavs ichidagi ifoda turibdi xuddiki endi hadma had ayirishimiz kerak x kvadratdan x x2 kvadratni ayirsak nol bo'ladi yozmayman uni mana bunday ko'rinishda yoza Mana 0, ya'ni bu bizga keragi yo'q keyin 3x dan ayiramiz 1x ni. bizda plyus ikki ik hosil bo'ladi to'g'rimi endi mana bu 6 ni 2x ning oldiga olib tushaman mana plyus olti qaytadan yana mana bu yerda bajargan ishimizni bajaramiz x ni nimaga ni ko'paytirsak ikki x kelib chiqadi albatta ikkiga ko'paytirsak bu yerda hozir x qatnashmagan sonning o'ziga ko'paytirdik sababi x ning ham darajasi bir mana bu ikki x ning darajasi ham birga teng shuning uchun shunchaki songa ko'paytirishga to'g'ri keldi endi ikkini olamiz navbati bilan x ga va birga ko'paytiramiz ikkini ga ko'paytirsak plyus ikki ik bo'ladi plyus ikkini plyus birga ko'paytirsak plyus ikki bo'ladi va biz yana ayiramiz mana buni qavsga olish yodingizdan chiqmasin qavsga olishimiz mumkin yoki ikkinchi ko'rinishda yozaman hozir mana mana buning plyusini va mana buning plyusini o'chirib tashlab endi ayirishimizni umumiy holatda minus ikki x minus ikki ko'rinishida ifodalab olaman va qo'shaman hadma had ikki xga minus ikki x ni qo'shganimizda nima chiqadi nol chiqadi u shart emas bizga keragi yo'q va oltiga minus ikkini qo'shsak plyus to'rt chiqadi endi bu yerda bo'luvchining darajasi ya'ni bo'luvchining eng katta darajasi birga teng bu yerda esa mana bu 4 ning oldida hech qanday x qolmadi demak x ning nolinchi darajasi shu yerda to'xtatamiz bu holatda bizda mana bu 4 nima hisoblanadi 4 bizda qoldiq hisoblanadi qoldi natijada mana bu bo'linmani biz quyidagi ko'rinishda yozamiz javob tariqasida de. demak mana bu ifodani ko'p hadni xususan kvadrat uch hadni mana bu chiziqli ifodaga bo'lganimizda bo'linma nima chiqdi ik plyus ikki chiqdi keling shuni ham alohida yozib qo'yaman mana bu bizda bo'linma bo'linma avval demak bo'linmani yozaman ik plyus ikkini yozaman ana undan keyin plyus qoldiq qoldiq bizda 4 ga teng va mahrajga bo'luvchini ya'ni iks 1 ni yozaman ya'ni iks 1 ga bo'lganimizdagi qoldiq 4 ga teng deb yozib qo'ydim yoki buni yana davom ettirib yozishimiz mumkin quyidagi ko'rinishda barobar deymiz x plus 2 ni iks plus birga ko'paytiraman va mahrajda ham iks plyus birni hosil qilib qo'yaman ya'ni iks plyus ikki ko'paytirilgan iks plyus bir mahrajda iks plyus bir mana shunday ko'rinishda yozishimiz mumkin plyus to'rt taqsim yana iks plus bir ko'rinishida yozdim mahrajini bir xil ko'rinishda yozib oldim endi shu yerda hozir ikkita kasrni qo'shsak mana bu ik plyus ikki ko'paytirilgan iks plyus bir plyus to'rt shu ifodada hozir qavslarni ochib turib 4 ni qo'shganimizda yana mana bu ifoda hosil bo'ladi keyingi misolni ko'rib o'tamiz mana bu yerda joy ajratib olaman demak keyingi misolimiz quyidagicha bo'ladi bizda x kvadrat plus 5x ik plyus to'rtni biz bo'lishimiz kerak k plyus to'rtga bu biroz qiziq misol nimasi qiziq buni ikki xil usulda ishlash mumkin bo'ladi avval mana bunda, ya'ni ko'p hadni ko'p hadga burchakli bo'lish qoidasidan foydalanib bo'lamiz mana bu yerda ifodalayman uni demak bizda bo'linuvchi hozir x kvadrat plyus besh x plyus to'rtga teng bo'luvchi iks plyus to'rtga teng bo'linuvchining eng katta darajasi kvadrat ya'ni x ning kvadrati bu yerda bo'luvchining eng katta darajasi 1, ya'ni x ning o'zi endi o'ylaymiz x ni nimaga ko'paytirsak x kvadrat hosil bo'ladi faqat birinchi hadlarini o'ylaymiz xolos x ni biz x ga ko'paytirsakgina x kvadrat hosil bo'ladi ana endi yozamiz x ni x ga ko'paytiramiz x kvadrat, x -kvadrat, x -kvadrat, x -kvadrat, x -kvadrat va mana bu x ni endi navbati bilan 4 ga ham ko'paytirishimiz kerak 4 ga x ni 4 ga ko'paytirganimizda 4x bo'ladi mana bu yerga minus qo'yaman shu minusni men har ikkala hadga umumiy tegishli qilib yozib yuboraman va hadma had endi qo'shib chiqamiz x kvadratga minus x kvadratni qo'shganimizda bizda 0 hosil bo'ladi bu yozuv bizga kerak emas va undan keyin endi 5x ga minus 4x ni qo'shganimizda plyus bir ix hosil bo'ladi endi mana bu 4 ni yana yoniga yozib davom ettirib qo'yamiz mana demak bizda ik plus to'rt hosil bo'libdi endi o'ylaymiz x ni qanday songa ko'paytirsak yoki umumiy nimaga ko'paytirsak x hosil bo'ladi x ni albatta 1 ga ko'paytirsakgina x hosil bo'ladi endi mana bu 1 ni navbati bilan x ga va 4 ga ko'paytiramiz 1 ni x ga ko'paytirganimizda x hosil bo'ladi 1 ni 4 ga ko'paytirganimizda 4 hosil bo'ladi har ikkisi ham aslida plyus ishorali lekin biz ayirishimiz kerak to'g'rimi mana bu yerda shu ayirishni har ikkala hadga taalluqli qilib yozamiz chunki qavsni ochib yubordik xuddiki natijada ayirganimizda endi nima hosil bo'lyapti minus x plyus ikning yig'indisi nol va to'rt bilan minus to'rtning yig'indisi ham nol demak qoldiq qolmadi mana bu yerda umumiy natija yoki bo'linma ik plyus birga teng bo'ldi demak yozamiz x kvadrat plus besh ik plus x ik plyus to'rtga bo'lganimizda natija ya'ni bo'linma ik 1 ga teng bo'ldi endi bu misolni biroz boshqacharoq ham ishlashimiz mumkin ya'ni biz buni bilamiz ifodani ko'paytuvchiga ajratish orqali ham ishlashimiz mumkin x kvadrat plus besh x 4 ni biz bo'lib yuboramiz k 4 ga. suratdagi mana bu ifodani ikkita qavsga ajratamiz kvadrat uch xat bo'lgani uchun ikslarni yozib olamiz va shunday ikkita son topamizki ularning ko'paytmasi 4 ga, yig'indisi 5 ga teng bo'lish kerak u sonlar bizda plyus bir bilan plyus to'rt chunki plyus birga 4 ni ko'paytirganimizda 4, to'rt plyus birga ni qo'shganimizda besh chiqadi maxrajda esa iks plus to'rtning o'zi endi kasrning xossasidan foydalanamiz surat va maxrajlardagi bir xil ko'paytuvchilarni qisqartirib yuboramiz va natijada bizda k plyus bir hosil bo'ladi yana bir namuna ko'rib o'tamiz endi bu yerda ishni biroz murakkablashtiramiz aslida murakkablashmaydi balki biz bo'linuvchining darajasini yuqoriroq qilib olmoqchimiz deylik mana bunday 3x kvadrat yo'q 3x kub 3 x kub minus, minus ikki x kvadrat plus yetti ik minus to'rtni biz bo'lmoqchimiz deylik x kvadrat 1 birga nima qilamiz yana burchakli bo'lish qoidasidan foydalanamiz 3 x kub minus ikki x kvadrat plus yetti ix minus to'rt va bo'lyapmiz uni x kvadrat plyus ga. bo'linuvchining eng katta darajasi 3, ya'ni x ning kubi va uning koeffitsiyenti 3. demak uch iks kubga qaraymiz hozir bo'luvchida esa eng katta daraja kvadrat x ning kvadrati koeffitsiyenti 1. buning ham birinchi hadiga qaraymiz o'ylaymiz x kvadratni nimaga ko'paytirsak 3x kub chiqadi uning uchun hayolan yoki bir chekkada mana 3x kubni x, x kvadratga bo'lishingiz kerak bo'ladi qanday songa ko'paytirishimizni bilishimiz uchun shunda mana bu x kub va x kvadratlar qisqaradi hamda 3x ning o'zi qoladi demak biz yozishimiz kerak bo'lgan birinchi xat 3 x ekan endi 3x ni olamiz va navbati bilan x kvadratga va +1 ga ko'paytiramiz mana bu yerga natijani yozayotganimda men ishoralarni yozmasdan turaman chunki umumiy holatda ayiramiz shuning uchun minus ishorani har ikkalasiga ham beramiz 3x ni x, x kvadratga ko'paytirganimizda 3x kub hosil bo'ladi 3x kub hosil bo'ladi 3x ni 1 ga ko'paytirganimizda 3x hosil bo'ladi uni men mana buning tagiga yozaman ya'ni e'tibor bering yetti xning tagiga yozyapman aslida mana bu yerga ham yozsam bo'ladi ayirayotganda adashib ketmasak agar ayrishimiz mumkin lekin biz o'ziga o'xshash -oh bo'lgan ya'ni darajasi o'xshash -oh bo'lgan hadning tagiga yozganimizda ancha ishimiz osonlashadi endi aslida har ikkalasi plyus edi to'g'rimi biz ayirishimiz kerak shuning uchun çön mana shu plyuslarni o'chirib tashlab minuslarni yozib yuboramiz va hadma hadiga qo'shamiz hadma had qo'shganimizda 3 x kubga minus uch x kubni qo'shganimizda 0 hosil bo'ladi bu bizga kerak emas hozir yetti ixga minus 3x ni qo'shganimizda Bo endi plyus to'rt ix hosil bo'ladi va mana bu yerda bizda minus ikki k kvadratning o'zi mana bu ifodaning to'g'risiga tushadi minus ikki x kvadrat demak va mana bu yerda minus to'rt ham bor uni ham to'g'ridan to'g'ri mana bu yerga olib tushamiz minus to'rt endi xuddi shu ishni yana bir marta bajaramiz bizda bo'linuvchi minus ikki k kvadrat bo'luvchi x kvadrat birinchi hadlarga qarayapman x kvadratni nimaga ko'paytirsak minus ikki iks kvadrat hosil bo'ladi agar shuni o'ylab topa olmasangiz hech qisi yo'q minus ikki ik kvadratni shunday bo'lib yuboring x kvadratga ya'ni qisqartirib natijada minus ning o'zi qoladi demak mana minus ni olamiz endi minus ni navbati bilan x kvadratga va 1 ga ko'paytiramiz minus ikkini iks kvadratga ko'paytirsak minus ikki iks kvadrat hosil bo'ladi minus ikkini birga ko'paytirsak minus ikki hosil bo'ladi to'g'rimi endi biz ayirishimiz kerak edi ayirganimizda mana bu hadlarning ishoralari teskarisiga almashib qoladi natijada biz mana bunday qilamiz minusni mana bu minusni mana bularga taalluqli deb olsak ya'ni tegishli desak ularning ishoralari teskarisiga almashadi va yana qo'shamiz hadma had shunda minus ikki k kvadratga 2x kvadratni qo'shganimizda 0 hosil bo'ladi minus, minus 2 ni qo'shganimizda esa minus ikki hosil bo'ladi mana bu yerdagi plyus to'rt iks to'g'ridan to'g'ri o'zi tushadi demak plus to'rt x, togur, Demek, plus tort x da, plus beyrin, mana yonida plyus ishorasi turibdi endi e'tibor bering mana buni bo'linuvchi desak uning eng katta darajasi 1 bo'luvchida esa x kvadrat bunda endi biz bo'lishni to'xtatamiz chunki bo'linuvchining darajasi kichiklashib qoldi shu holatda bizda mana bu 4x minus ikki nima hisoblanadi qoldiq hisoblanadi mana bu esa ya'ni 3x minus ikki esa bizda bo'linma hisoblanadi bo'linma natijada mana bu ifodaning javobini biz quyidagicha yozamiz demak bo'linma birinchi yoziladi 3x minus 2 ikki plyus kasr chizig'i bo'luvchi k kvadrat plyus bir edi qoldig'imiz to'rt iks minus ikkiga teng mana 4x minus 2. Ge